Kun o'z tahririyatiga Yangiyo'l tumani, U Musayev qishloq fuqarolar yig'ini tinchlik massivida o'z fermer xo'jaligini tashkil qilib faoliyat yuritib kelayotgan Muzaffar Kamron Behzod fermer xo'jaligi rahbari Tursunov Xurshiddan murojaat kelib tushdi. Murojaatni o'rganish maqsadida Yangiyo'l tumaniga otlandik. Massiv aholisining katta mashaqqatlar bilan dalaga kelgan Qulupnay ko'chatlari sektor rahbari bo'lgan tuman prokurorining topshirig'i bilan buzib tashlanyapti. Muzaffar Kamron Behzod fermer xo'jaligi rahbari Tursunov Xurshid quyidagicha aytib o'tdi. 15-yildan beri shu yerda fermerman. Yo'nalishimiz g'alla sabzavot. O'tgan yil paxta ham aytildi. Yo'nalishimizda paxta bo'lmasa ham paxta ekayapmiz. O'tgan yil paxta 2,5 gektarga paxta ekkanmiz. Paxta planlarini bajarganmiz, g'alla planini ham bajarganmiz. 19 gektar g'alla ekishimiz kerak, 9 gektar yerga g'alla ekilgan. Tuman qishloq xo'jalik bo'limi va tuman fermerlar uyushmasini talabi bilan 3 gektarga yaqin paxta ekilishi mumkin deyilgani uchun 3 gektardan oshiroq yerni saqlab turibman paxta ekish uchun. Bemalol paxtaga yetarli yerimiz bor. Lekin tuman prokurori Nozim Raimov shaxsan o'zi biz ekkan qulupnaylarni buzdiryapti. Bu qulupnaylarni biz qo'shimcha daromad ko'ramiz deb bug'doyni bug'doydan keyingi dalaga takroriy ekin sifatida ekkanmiz. Shu jumladan suvchilarimizga, ishchilarimizga biz nasos bilan sug'oramiz. O'zimiz mana nasoslarimiz bor. Xususiy nasos. Nasoschilarimizga, ishchi xizmatchilarimizga yerni 10 sotug'dan, 15 sotug'dan, 20 sotug'dan ajratib berganmiz ishiga qarab suvchilarimizga. Oylik ish haqi bera olmaymiz. Paxta bilan bug'doyni puli barobar bo'lyapti. Shu uchun odamlarimizga oylik ish haqiga yer berganmiz. Ular qulupnay ekishgan. Qulupnayni ham bug'doydan keyin bo'shayotgan yerga ekishgan. Bo'shayotgan yer. Bo'shayotgan yerga. U paxtani dalasi emas u. U bug'doydan bo'sh qolgan dala. Hozir bug'doy uchun 9 gektar uni ham ekib qo'yganmiz. Hech qanaqa muammo bo'lishi mumkin emas, lekin tuman prokurorini shaxsan o'zi bizni qulupnaylarimizni buzib tashlayapti. O'zi kelib, nima sabab ko'rsatyapti buzib? Nima sabab? Sababi paxta dalasiga ekkansizlar deyapti. Biz tushuntiryapmiz. Paxta dalamiz turibdi-ku. Paxta uchun alohida yer ajratib qo'yganmiz-ku. Mana ortiqcha yer ham turibdi. Yana tepada yerimiz bor. Mana bu yoqdagi fermerda ham yana tepada 5 gektar ortiqcha yeri bor paxta uchun. Ortig'i bilan saqlab turibmiz. Yana nima kerak? Bankdan qarzim ham yo'q. Hozir odamlarim viloyat prokuraturasiga qabulga borishsa, 18 million qarz bor deb aldab chiqarib yuborishibdi. Mana bir tin ham qarzim yo'q. Mani kreditim bor. Hamma fermerni krediti bor. Respublika bo'yicha hamma fermer kredit oladi. U kredit bug'doydan uziladi, bug'doyni hosildan uziladi. Mana 18 million bankdan yo boshqa bir korxona yo boshqa bir tashkilotdan 18 million qarzim yo'q mana. Davlatdan ham qarzim yo'q. Faqat mani ishchilarimdan qarzim bor. Ishchilarimga shu uchun yer berganman. Shu fermer xo'jaligida mehnat qilib kun ko'rayotgan Nigora Rayimbekovaning gaplariga ko'ra, paxtani chopganimizni, qaraganimizni hisobiga bolalarimiz suxoroz bo'sha qiladi. 10 sotik, 15 sotikdan ko'p bo'lsa, shu qulpni yer beradi 5 sotikdan. Bunaqa ko'p bermaydi. Neki paxtani chopganimizga, boshqa qilganimizga, qaraganimizga umuman bular pul to'lay olmaydi. Biz shuni pulini qulpnaydan daromad qilib chiqarib olamiz. Bu bug'doydan keyin olinadigan yer. Keyin endi hamma mana shu qilganlarni boshqa joyda ishlamaydi. Ko'pchilik pensioner, bolalari ko'pini ishga kirgan emas. Pensiya ham olmaydi. Mana keyin o'shani ko'z tikib o'tiradi. Bir yilda bir marta, 9 oyda pishadi o'sha qulpnay. Har doim mana dehqon, kolxoz xalqim boy bo'lsa, men boy, davlatim boy bo'ladi deydi. Xalqni bular boy qilyapti. Xalqni yana boy oldingidek katta kafanga doq qo'yapti. Bor yerini 15 sotik, 10 sotik yerini ham tortib olding mana. Bunga hazilakan biz mehnat qilmaganmiz. Boshqa joyda ham daromad olasizlarmi? Yo'q, boshqa joyda. Faqat mana shundan. Faqat mana shu. Bir yildan bir marta o'shani hal qilamiz. Lekin chopib berganimiz mehnatimiz haqqiga beriladi. Bu oylik to'lanmaydi. Gap shundaki, faqat bir fermer emas, bir nechta fermerlarning qulupnaylari buzib tashlangan. Hatto bir xonadonda 3 xo'jalik yashab, yil bo'yi davlat yerlarida mehnat qilgan, ish haqqiga fermer tomonidan berilgan yerga kun o'tkazish uchun katta mashaqqatlar bilan umid qilib, qulupnay ekib, hosiliga ko'z tikib o'tirgan Abdullayev va Dinora traktor balonlari ostida mehnati xor bo'lishiga chiday olmasdan payxon qilingan qulupnaylarni hovlisiga qayta ekayotganiga guvoh bo'ldik. Xormi? Yaxshimisiz? Nima qilyapsiz? Kecha yotmasak ham chiqarib, sudrab chiqarib, haydab tashladi arvimiz, qulpnaylarimiz. Olib kelib ekmayman endi. Bu hozir eksa bo'ladimi? Bilmayman, teshanamdan. Shuncha qiyam mehnatimiz, bolalarimni yig'latib qo'yib ishlagandim shu yerda. 3-4 oy sabr qilishganda pishardi shu. Shunga qarab o'tirgandik.
Shundan so'ng ushbu tumanning mazkur sektori rahbari tuman prokurordan ushbu vaziyatga izoh so'radik. Me'yoriy hujjatlar talablariga ko'ra razmishini paxta ekish joylashtirilgan. Mana shu konturlarda paxta ekish razmilash joylashtirilgan. Bu yerda boshqa ekin turi ekish mumkin emas. Qonunda belgilangan tartibda bu yerda paxta ekilishi kerak. Lekin men hozir bilishimcha bu yerda fermer noqonuniy ravishda fuqarolarga ish haqi bermasdan turib o'rniga yer bergan ekan. Sizlarga ish haqi bermasdan turib o'rniga yer bergan bo'lsa, bu qonun bilan man qilingan. Yer berish mumkin emas. Faqat ish haqi berish kerak. Demak, bu fermer qonunni buzgan. Agar fermer qonunni buzib sizlarga yer berib, sizlarga zarar ko'rgan bo'lsangizlar, o'rniga klubnikiga kelib, men sizlardan iltimos qilaman. Yoz beringlar menga, chunki sizlar yoz bermasangiz menda ma'lumot bo'lmaydi. Fuqarolik kodeksining talablari bo'yicha sizlar nafaqat ko'rgan zararlaringizni, ko'rishi mumkin bo'lgan boy berilgan foydani ham undirib beraman men sizlarga. Boy berilgan foydani, oladigan daromadlaringizni ham undirib beraman. Chunki sizlar zarar ko'ryapsizlar. Men sizlar tarafdoriman, men sizlarni himoya qilaman. Men o'zim bu fermerga endi qancha yordam beraman? Mana ko'rsating, faqat qizishmasdan. G'alla sabzavot. Men paxta ekishim mumkin emas, lekin men g'alla sabzavot bo'lsa ham paxta ekyapman. Mana shartnomam 2,5 gektarga. Ana. Mana. Bu paxtangizda o'tgan yilgi paxta. Qanda? 2,5 gektarga mana paxta shartnomam. Shartnomamni bajarganman. 2,5 gektar paxtani xohlasangiz, hozir o'lchaymiz. Hammani oldida, ko'z oldida o'lchaymiz. Bitta narsada bu yerda davlat kontraktsiyasida shartnomasi tuziladi. Bu yerda fermer qancha paxta ekish, ekmaslik masalasini fermer o'zi mustaqil hal qilmaydi. Bu yerda hokimning qarori chiqadi. O'shani yerda agrotexnik holatini va unaqa qanchalik daromadini sintezni kelib chiqib, o'sha yerda paxta rejalashtiriladi. Yerda holatidan kelib chiqadi. U fermer agar fermerni o'z ixtiyoriga qo'yib bersangiz, fermer 1 gektar ham deyish mumkin, 5 gektar ham deyish mumkin. Qaror chiqqanmi hokim qarori? Qani qayerdan topdi? Hokimiyatda bor. Yuring, o'sha bor edi. Shundan so'ng tuman hokimiyatiga yo'l oldik. Afsuski, tuman hokimini ham, qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarini ham topa olmadik. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu holatda chigal vaziyat yuzaga kelgan. Fermer haqiqatda noqonuniy harakat qilgan. Oylik maoshi o'rniga xodimlarga yer berish amaldagi qonunchilikka zid bo'lib, sektor rahbari tomonidan qulupnay dalalarining buzilishiga aynan shu sabab qilib ko'rsatilmoqda. Ikkinchi ekinga hech qanday shartnoma qilinmagan. Tabiiyki, bunday holatda davlatga ham soliq to'lanmaydi. Bunday vaziyatda kelajakda aholi pensiya bilan bog'liq muammolarga ham duch kelishi mumkin. Lekin bizni bir savol qiynaydi. Xodimlarning ish haqqi haqiqatda undirib beriladimi? Kimdan? Shundoq ham tayinli ish topishning iloji bo'lmagan bunday aholi punktlarida o'zaro kelishuv asosida ishlayotgan aholi sig' ham kabob ham kuymasligi tarafdor. Biz ko'rib turgan bu muammo asosan poliz ekinlarini yetishtirishga ixtisoslashgan Yangiyo'l tumanida yuz bermoqda. Murojaatni o'rganib qaytar ekanmiz, qator savollar bizni o'ylantirib qo'ydi. Fermerlar uchun barcha sharoitlar yaratib berilayotgan bir vaqtda, nahotki ular topayotgan daromad xodimlarining ish haqqiga yetmasa. Yil davomida umuman ish haqqi olmasdan bir parcha yerda dehqonchilik qilish huquqiga ega bo'lish uchungina fermer xo'jaligida ishlanadimi? Vaziyat faqat poytaxtning yonginasida bo'lgan tumandagina shundaymi yoki boshqa joylarda ham bu kabi holatlar kuzatiladimi?